اقوات القناه تقدم اتاده. سلام انا. سلام انا. وای سلام بالالر. نبته گه بکت آچخ فضا. آلغه. ایشاش ما رستی بلکی کری ماستر. این اول ماشینم نالمز. راکتم اسلمز دیگتیلی. Uni Jack qurgan uyga biriktiramiz va hammasini birlashtiramiz. Yangi loyihamiz tayyor. Yangi loyihalarni Rossi va uning do'stlari yordamida yaratamiz. O'tkazib yubormang. Yaxshi. Barakalli epchil qoyin. Qoyin. Aqlvoy, bu sening vaqting.